Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men velah. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz brotherlar, Allah subhanahu ve taala bosgan qadamlarga ajr hasanatlarni ato etgan bo'lsin. Amin. Alloh subhanahu va taolo siz bilan bizni ushbu muborak shom diyorida jam qilganidaqa qiyomatda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam bilan Firdavs jannatlarida jam qilgan bo'lsin. Amin. Aziz birodarlar, haq va botil deb nomlangan darsligimizni davom ettiramiz. Inshaalloh bugungi darsimizda mana bu mavzuga taalluqli bo'lgan yangi unvon, yangi mavzu haqida suhbatlashamiz. Bu mavzu nima deyilsa, haqqi bo'lgan odamlarning mavqiflari, ya'ni haqqi bo'lgan insonlarning munosabati, tutgan pozitsiyalari, haqqa mu'minlar qanday munosabat bildiradi? Va qanday munosabat bildirishlik kerak va haqqa botil ahli qanday munosabat bildiradi, mana shu haqida inshaalloh suhbatlashamiz. Avvalo birodarlar, shu narsani bilaylikki, Alloh subhanahu va taolo insonlarni yaratdi, u insonlarni ikki qismga bo'lib qo'ydi. Ichlarida iymon keltirganlari bor odamlarni va ichlarida kofirlari bor. Ya'ni ichlarida haq ahli bor va botil ahli bor. Allah subhanahu wa ta'ala kerimada aytadi ki, inna sa'yakum lashatta. Sizlerin işleriniz türlüçedir diye. Yani insanlar bittemez. Şunun için dozah ve cennet yaratılım. İnsanlar iki taife. Mumun taifesi ve kafir taifesi. Hak ahli ve batıl ahli. Şimdi hak ahlini, hakkı bugün münasebeti kandaya buluştuk gerek? Kandaya pozisyede türedi? Haqqa qarata. Mana shu haqida qisqacha suhbatlashamiz. Birinchi birodarlar, haq ahli mu'minlar, ya'ni haqqa iymon keltiradi va mana bu narsani e'tirof etadi, haq ekanligini e'tirof etadi, tan oladi. Alloh subhanahu va taolo karimada aytadiki, "Va iza yutla alayhim qalu amanna bihi innahul haqq. Innahul haqqu min robbina inna kunna min qablihi muslimin." Agar ularga tilovat qilinsa, ya'ni oyatlarimiz tilovat qilinadigan bo'lsa, ular aytadilarki, biz bunga iymon keltirdik. Va bildikki, iymon keltirdikki, innahul haqq, u albatta haqdir. Ya'ni u Alloh taolaning kalomi, Robbimiz tomonidan bo'lgan haq narsa ekanligiga iymon keltirdik. Albatta biz bundan avval musulmon edik deb turib, haq ahli nima qiladi? Taslim bo'ladi. Haq ularga aytilgan paytda amanna bihi, iymon keltirdik. E'tirof etishadi darhol. Boshqa ayat karimada Alloh taolo aytadiki: "Va liya'lamallazina utul ilma annahu al-haqqu min robbik fayu'minu bihi fatukhbata lahu qulubuhum." Alloh ilm keltirilganlarni ana u narsa, ya'ni Qur'on Robbingiz tomonidan haq ekanliklarini bilishligi uchun qildi. Fayu'minu bihi, bas ular unga iymon keltiradilar, ya'ni haqqa iymon keltiradilar, fatukhbata lahu qulubuhum, va ularning qalblari ana u haqqini bo'ladi, bog'lanadi, taskin topadi deydi Alloh taolo. Demak, haq ahli haqni eshitgan paytda haqqa iymon keltiradi va qalblari mana shu haqqa bog'lanib qoladi. Alloh subhanahu va taolo haq kelgan paytda, haqni eshitgan paytda haqni qabul qilmaganlarni mazammat qilib aytadiki oyat karimada: "Va man azlamu mimman kazaba alallohi va kazzaba bis-sidqi iz jaa." Allohga nisbatan yolg'on gapirgan, yolg'on to'qigan va sidiqni, ya'ni rost narsani, ya'ni Qur'onni unga kelgan paytda Qur'onni yolg'onga chiqargan, sidiqni yolg'onga chiqargan odamdan ko'ra zolimroq kim bor deydi. Demak, birodarlar, ahli haqni birinchi haqqa qiladigan munosabat shuki, ular haqni eshitgan paytda iymon keltiradi va e'tirof etadi. Botil ahli esa e'tirof etmaydi, iymon keltirmaydi. Haq kelgan paytda haqqa iymon keltirishlikda, haqni tan olishlikda salafi solihlarimiz juda ham chiroyli bir misollarni keltiradilar. Ya'ni juda ham chiroyli misol bo'lib beradi biz uchun. Mana Imom Shofiy rahimahulloh aytadilarki, o'zini atbolariga qarab aytadilarki, "Meni kitobimda albatta, albatta kitobi sunnatga xilof bo'lgan narsalar bo'lib qoladi." Ya'ni bexato emas. Albatta kitob sunnatga xilof bo'lib qolgan narsa bo'lishligi mumkin deb turib aytadilar. Chunki Alloh taolo ayati karimada: "Walau kana min 'indi ghayrillahi lawajadu fihi ikhtilafan katira."
agar u Allohning huzuridan boshqasini tarafidan bo'lganda edi, ya'ni Allohning huzuridan emas, boshqasining huzuridan bo'lganda edi bu kitob, unda ko'p ixtiloflar ko'rgan bo'lardilar deydi. Demak, kitob Alloh taolaning huzuridan emasmi? Albatta unda nima bo'ladi? Xato kamchiliklar bo'ladi. Faqatgina Alloh subhanahu va taolaning kalomi esa la roiba fi, unda hech qanday shak shubha yo'q, unda hech qanday xatolar yo'q. Shuning uchun Imom Shofiy rahimahulloh o'zining atvorlarini haqni olishlikka, haqni ushlashlikka nasihat qilib aytardilarki, meni kitoblarimda qancha men harakat qiladigan bo'lsa ham baribir haqqi xilof bo'lib qoladigan o'rinlar bo'ladi, sizlar haqni olinglar deb turib aytardilar. Va aytardilarki, agar meni gaplarim kitobi sunnatga xilof bo'lib qoladigan bo'lsa, meni gapim devorga otinglar deb turib aytardi. Abu Hanifa rahimahulloh aytardilarki, agar hadis sahih bo'ladigan bo'lsa, ana shu meni mazhabimdir deb aytardilar. Demak, haqqa birinchi qilinadigan muomala, birinchi qilinadigan munosabat, unga iymon keltirishlik va uni e'tirof etishlik. Ikkinchi munosabat esa haq ahli haq kelgan paytda unga iymon keltiradi, e'tirof etadi va ergashadi, qabul qiladi. Buni ziddi rad qilishlik, ya'ni qabul qilishlikni ziddi rad qilishlik. Ahli iymon haqqa ergashadi va haqni qabul qiladi. Chunki iymon keltirishlikni o'zi kifoya qilmaydi. Agar inson ergashmaydigan bo'lsa haqqa. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, "Zalika bi anna allazina kafaru ittaba'ul batil va anna allazina amanu ittaba'ul haqqo min rabbihim." Chunki kofir bo'lganlar botilga ergashdilar va iymon keltirganlar esa haqqa ergashdilar deydi. Demak, haqni tasdiq etasiz, haq deb e'tirof etasiz, iymon keltirasiz va haqqa ergashasiz. Ergashishdan murod qabul qilishlik degani, ya'ni haq kelgan paytda haqni rad qilmaysiz. Uchinchi qilinadigan munosabat haqqa taslim bo'linadi va haqqa bo'yinsinlar. Ayrim ahli ilm aytadiki, ahli sunna val jamoa ulamolar iymon bu tasdiqdir deydi. Ibn Taymiyya rahimahulloh iymonga yana ham boshqacharoq bir go'zalroq bir ta'rifni beradilar, aytadilarki, iymon bu iqror deydi. Chunki iqrorda ichida nima bor? Bo'yinsunishlik bor. Chunki tasdiq etib qo'yishlikni o'zi ham, ha, rost ekan, to'g'ri ekan, e'tirof etdik deb qo'yishlikni o'zi kifoya qilmaydi. To ergashmaguncha, to bo'yinsunmaguncha, xuddi shuningdek haqni haq deb turib bilib qo'yishlikni o'zi, birodarlar, kifoya qilmaydi. Mana bu narsaga bo'yinsunishlik kerak. Masalan, jihod farz ayinmi? Jihod farz ayin. Mana bu narsani haq ekanligini bildimi? Haq ekanligini bildi. Bilib qo'yishlikni o'zi kifoya qilmaydi. Haligi jihodni soqitib qo'ymaydi haligi odamni bo'ynida. To ana shu narsaga farz ayin ekanligi bo'yinsunib, qo'liga qurol olib kofirlarga qarshi urushmagungacha. Agar jihod tark qiladigan bo'lsa gunohkorligicha qolaveradi. To'g'ri, rad qilgan odamdan ko'ra gunohi kamroq bo'lishligi mumkin. Lekin hissasini qo'shmayotganligi uchun mana bu jihodda hech qanaqa ulushi, xoh tili bilan bo'lsin, xoh moli bilan bo'lsin, xoh joni bilan bo'lsin, hech qanaqa ulushi bo'lmayotganligi uchun mana bu odam gunohkor bo'lib qoladi. Shuning uchun jihod farz ayin bo'lgandan keyin har bitta musulmon o'zini hissasini qo'ldan kelgancha qo'shishligi kerak. Ulushi bo'lib qolishlik kerak mana bu jihodda. Demak, birodarlar, haq ahli haqqa taslim bo'ladi va bo'yinsunadi. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, "Fala va robbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara baynahum, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima." Robbingizga qasamki, ular mu'min bo'lmaydilar to o'rtalarida chiqqan, oralarida chiqqan kelishmovchiliklarda sizni hokim qilmagunlaricha. So'ng siz chiqargan hukmdan dillarida, ya'ni qalblarida tanglik topmasdan to'liq batamoman taslim bo'lmagunlaricha ular mu'min bo'lolmaydilar, deydi Alloh taolo. Demak, mu'minlarning vazifasi to'liq haqqa taslim bo'lishlik. Mana bu narsaga salaflarimizdan misol qilib keltiradigan bo'lsak, sahobalar hayotidan bir ayol, Muaz binti Abdullah al-Adaviya degan ayol Oyisha radhiyallohu anhu oldiga keladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam vafot etib ketgandan keyin bo'layotgan voqea. Keladi Oyisha onamizdan so'raydi. Aytadiki, nimaga ayol kishi agar Ramazonni qazo qiladigan bo'lsa, ya'ni hayz kelishligi bilan, hayz kelishlik sabab bilan Ramazonni qazo qiladigan bo'lsa, qazosini tutib beradi-yu, lekin namozni qayta o'qimaydi deb turib so'raydi. Shunda Oyisha onamiz aytadilarki, "Haruriyatun anti" dedi. "Sen haruriyamisan?" dedi. "Sen haruriyamisan?" degani, "Sen xavorijmisan?" degani. Chunki o'sha xavorijlar Oyisha onamiz davrida bo'lgan. Ular o'sha Iroqni Haruro degan joydan chiqishgan. Uchun ularni sahobalarning davrida haruriyalar deb turib atalardi. "Sen xavorijmisan?" deydi. Chunki xavorijlar shunindaqa shubhalarni tashlashgan. Qarang, sahobalarni hali tirik ular turibdi.
Aşpaytta şubhalarını taşışken. Adam eğer ayol kişi Ramazan'da hayız görüldü görmese Ramazan çıkıp etkenden kegin nümesini tutup verirdi. Var rozanı ham tutup verirdi. Namazda ham kaytattı oku verirdi deyip durup açıken. Lekin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem namazda kaytattı okuşluk gibi yürümek ya. Şimdi Ayşe anamız ayırtadı ki sen haruriye misin deydi. Şimdi ahlige ayol yok ben şimdi soru yapmam. Lastu bi haruriyetin velakinni asal deydi. Ben haruriye emez ben. Lekin soru yapmam deydi. Kegin Ayşe anamız ayırtadılar ki biz dedi, bana bu nasıl bizge yeter dedi. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in davrında biz hayız görerdik. Ramazan'da hayız görerdik. Yusuf buna dalik. Bizge bana şu nasıl yeter dedi de ve nu'maru bi qada'i s-sawmi rozanın kazasını tüşlikke büyürülerdik. Ve nu'maru bi qada'i s-salah ve namazı kaytardan tutverişlikke büyürülmerdik. Zeptür ve ettiler. Bana bu hadis muttefakun aleyh bugün hadis. Ayşe anamızı cevabı gekareyler. Ayşe anamız kanaka terbiye kılıyor. Talifatı o soru gönü. Ay Allah. Sünnetki ergeçlikki terbiye kılıyor. Buna kadar nasip olardı? Resulullah bizi Ramazan'da kazasını tutuverişlikki büyürerdiler. Lekin namazda kazasını tutuverişlikki büyürmerdiler. Bu oldu. Yaptamam. Yani bu cahide sebep buna kıydı. Namaz köp bop getirdi. Yapması onu kazasını okşuluyor. Kıyım okkaladı. Rozanı bir gün tutuverişlik asan. Şunun için bu ne oldu? Dip durup. Hele sebeplerine kirişmezden durup. Ana yaptı etki yaptı ki teslim oluşluğunu çakırıp duru eti yaptı ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bizi Ramazan'da rozası tuşluki büyürlerdi, namazdakini büyürmerdi. Kazasını deyip durup eti yaptılar. İbn-i Kesir rahimahullah uzun Bidayı ve Nihaya kitaplarında Harun-ur Raşid'ini kısalarını keltirdi. Harun-ur Raşid'ini huzuru da bir hadis aytinledi. Bu hadisi İmam Bukhari, İmam Müslim Cami Şahide keltirgen. Adam aleyhisselam bilen Musa aleyhisselamını ortadaki bugün sohbetleri, tartışmaları. Yani Musa aleyhisselam, Adam aleyhisselam'a dedi ki, siz eğer cennetten kurulmadığınızda, siz şu meyveni yemediğinizde, biz şu haleti kemer edik deyip durup, hüccetleşer. Kegin Adam aleyhisselam'a dedi ki, bu benim kaderimde yazılırken nasıl edip deyip durup, Adam aleyhisselam hüccet geldiler. Şu hadiste Harun-u Raşid'de huzurda ayetliyken de, Harun-u Raşid'de emekçisi, kan yakılıp görüşürken, kan kade görüşürken, kaçan görüşürken deyip durup, savol taşıyır. Şunda Harun Raşid gazap kıladı ki şuna kadar kattı gazap kıyandan kılıçta apkeriler, kıvışta apkeriler dedi. Sen dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le hadislerdeki karşı çıkıyor sen mi dedi amekisiye. Yani Resulullah'ın hadisi geldi mi? Boldu, taslim bulunadı. Kan neyi bop tüken, kan neyi kılınıp tüken, kaçan bop tüken degen nasiler bu nasiler ayetilir miydi? Adam aleyhisselam bilen Musa aleyhisselam yoluktu mu? Yoluktu, halas. Yani bu cahide kaçan yoluktu, kadı yoluktu degen nasıl savallı oranı emez. Çünkü bu oran taslim buluşluk oranı. Çünkü hadis sahih keli yaptı. Kegin ayetedi ki kılıçtı ve kılıçtı hepkeliler deydi. Adamlar kegin ortaya geçip ya bu tırıdan çıkıp getirdi degen bu zandakaliktir deydi. Kegin kamatıp koyardı. Kamaladı şu bitti şu yapı için kamaladı zindanga atıladı. Zindıklık yani zindıklık deydi bu adam murtat buldu degen manadaki yap. Murtat bo'ldi deb turib aytganda, yo bu narsa tildan chiqib ketdi deb odamlar keyin tushuntirilganda aytadiki, mana shu shubhani qadan olganligini, kim bunga aytganligini aytmaguncha men buni turmadan chiqarmayman dedi. Kimdan eshitdi mana shu narsani? Kim aytdi bunga? Kim o'rgatdi shunaqa shubha tashlashlikni? Hadisga qarshi chiqishni kim o'rgatganligini undan bilmagunimcha men uni chiqarmayman dedi. Keyin odamlar, yo bu tildan chiqib ketib qoldi, shu qo'qqisdan chiqib ketib qoldi deb o'rtaga tushgan paytda keyin nima qiladi? Haqiqatda o'z tildan chiqib ketgan bo'lsa, keyin qo'yib yuboradi. İmam-ı Sabuni rahmetullahi dediler ki Hakeze yemmeği lil mar'i eyyü azzama akhbar Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Kişi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den kegen haberlerini bana şunu deyip uluğlaştık kere deyip. Hadisler kegen payette, hususen ayetler kegen payette, hüccetler kegen payette, şeriatta hükümler kegen payette kişi taslim oluşluk gerek ve bana şu hükümlerini uluğlaştık gerek. Hürmet kılıçlık gerek. Bir günü İmam-ı Şafii rahmetullah meclislerde bir hadiste aytadı. Hadiste aytken de bir kişi aytadı ki siz nima şu hadiste olasın mı dedi. Şunda İmam Şafii aytadı ki men nima? Kenisede çirkavda oturup ben mi? Ya ki benim belimde bel bağlı kör yapsam mı? Yani ahli zimmiler takvalar diyor, şu rahipler takvalar diyor, ak bel bağlı bular. Benim belimde bel bağlı kör yapsam mı dedi. Ha Resulullah aytken yaptı aytemem de. Resulullah aytken yaptı olamam de. Resulullah da menga qanaqa hadis keladi degan bo'lsa, men mana shu gapni aytaman, mana shu hadisda olaman deb turib, haligi odamga nima qiladi? Javob qiladi. Muhaddis
va mufaqqih ulamolardan Abdul G'ani Maqdisi o'zini zamonasidagi bu olim ham eng kuchli olimlardan. Muhaddis muvaffaq mufaqqih olim. Imom Hokim Mustadrak sohibi, ya'ni Mustadrak kitobini yozgan Imom Hokim. Mana shu kitob muallifiga Imom Hokimga raddiya yozadilar. Ya'ni bu kishining xatolarini bayon qilib bir kitob yozadi. Shunda Imom Hokim Abdul G'ani Maqdisini yozgan kitoblarini odamlarning ichiga chiqib o'zlari o'qib beradi. Ya'ni u kishiga yozilgan raddiya o'zi aslan. Lekin haq salaflarimiz shunday bo'lganki, haq kimdan kelgan bo'lsa olishgan. O'zi o'qib beradi va o'qib berib xatolarini tan olib, odamlarning ichida tan olib turib majlisdan chiqib Abdul G'ani Maqdisiga rahmatlar aytadi. Salaflar mana shunday bo'lgan, haq qaysi tarafdan bo'lsa qat'iy nazar olishgan, taslim bo'lishgan. Imom Shofiy aytadiki, men kim bilan tortishadigan bo'lsam, shu narsani umid qilib turamanki, haqni Alloh uni tili bilan yoki meni tilim bilan oshkor qilishligini xohlayman. Ya'ni muhimi haqni oshkor bo'lishligi. Xoh ana shu tortishayotgan odam gapirayotgan bo'lsin, xoh men gapirayotgan bo'lay, men uchun bir xil deb turib aytganlar. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون agar ular Alloh va rasuliga hukm qilishlik uchun chaqiriladigan bo'lsa ulardan bir toifasi bosh tortadilar va ayyakun lahumul haqqu yatu ilayhi mud'inin agar haq ular tarafida bo'lib qoladigan bo'lsa ular unga taslim bo'lib keladilar ya'ni Alloh taolo bu yerda bir toifa insonlar haqida gapiryaptiki agar Alloh va rasuli ularni orasida hukm qilishligiga chaqiriladigan bo'lsa, ana bu odamlar bosh tortadi. Agar haq ular taraf bo'lib qoladigan bo'lsa, unga bo'yin egib, ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallamga bo'yin egib keladilar. O'zini foydasiga bo'lsa shar'iy mahkama, ziyoniga bo'ladigan bo'lsa, mahkamaga rozi bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo shular haqida aytayaptiki, afi qulubihim marad. Ularning qalblarida kasallik bormi? Amir tabu yoki shak qilyaptilarmi? Am yakhafuna yahifallohu alayhim va rasuluhu bal ulayka humul zolimun. Yoki ular Alloh va Rasuli unga zulm qilib qo'yishligini, zulm qilib qo'yadi deb qo'rqyaptilarmi deydi. Ya'ni shar'iy mahkamaga taslim bo'ladigan bo'lsa, Alloh va Rasuli hukm chiqaradigan bo'lsa, odamlarga zulm bo'lib qolishligi mumkinmi? Ular zulm chekib qolamiz, Alloh va Rasuli bizga zulm qilib qo'yadi deb o'ylayaptilarmi? Alloh taolo aytayaptiki, "Bal ulayka humul zolimun", balki ana o'shalar zolimlardir deydi. Mana bu narsa birodarlar, jihodiy harakatlarni orasida ham ko'rinib qoladigan narsa. Agar shar'iy mahkama o'zini foydasiga chiqaradigan bo'lsa, bir mujohidni, ha mashalloh yaxshi. Lekin ziyoniga chiqaradigan bo'lsa, bu qozi mujohidlar rioya qilmaydi ekan, muhojirlarni rioya qilmaydi ekan, yoki bu qozi yaxshi emas ekan, boshqa qoziga murojaat qilishligimiz kerak, bu qozi adashar ekan degan narsalarni gapiradi. Agar inson haqqa qarshi, agar mana shu haqiqatda agar qozi hukm chiqargan bo'lsa, bu qozi chiqargan hukm haqiqatdan botil bo'ladigan bo'lsa, va mana shu narsaga hujjati bo'ladigan bo'lsa, shunda istinaf deydi, hukmni boshqa yerdan ko'rib chiqiladi. Lekin agar qozi hukm chiqargandan keyin mana bu qozining hukmi haq bo'lib turadigan bo'lsa va ana bu narsani botil ekanligiga kishida biror bitta hujjat bo'lmaydigan bo'lsa, bu Alloh taolaning hukmiga va Nabiy sollallohu alayhi vasallamning hukmiga qarshi chiqish bo'ladi. Chunki qozi nima bilan hukm qiladi bu joylarda? Alloh dedi, Alloh taolo rasuli dedi degan narsa bilan hukm qiladi. Shuning uchun ehtiyot bo'lishligimiz kerakki, kishi mana bu joylarga nima uchun keladi? Alloh taoloning kalomini oliy qilish uchun keladiki, mana bu uni manhaji, mabdasi shu, birodarda aqidasi shu. Haq kelgan paytda haqqa taslim bo'lishlik, kitob sunnatga taslim bo'lishlik. Endi mana shu manhajini, aqidasini o'zini havoi nafsiga zid kelgan paytda shunday tashlab qo'ymaslik kerak. Oxirgacha taslim bo'lib turishlik kerak. Garchi o'zini foydasiga bo'layotgan bo'lsa ham, garchi o'zini ziyoniga bo'layotgan bo'lsa ham, haqqa to'liq taslim bo'lishlik kerak. Keyingi haqqa qilinadigan muomala birodarlar, haqni ulug'lashlik va haqni yaxshi ko'rishlik. Haqni ulug'laydi kishi va haq ahlini ulug'laydi. Va haq gapirilayotgan majlislarni ulug'laydi. Haqni ulug'lashlik birodarlar, haq ahlini ulug'lashlik, haq aytilayotgan majlislarni ulug'lashlik bilan bo'ladi birodarlar. Haq deganda birodarlar, Alloh taolaning kalomi, Nabiy sollallohu alayhi vasallamning sunnati va shariy hukmlar nazarda tutilyapti. Imom Hokim aytadilarki, shu Mustadrak kitobini yozgan olim Imom Hokim aytadilarki, men dedi Sheyx Abu Bakr Ahmad ibn Ishoqni, u kishi ham faqih ulamolardan bo'lgan.
bir kişi bilen cidal kılıyakkenini, torşuyakkenliğini gördüm dedi. Yani bahs kılışar, torşuyar. Ve şunda Şeyh Ebu Bakır Ahmed bin İshak haddesene haddesene deyip hadis ettiler. Resulullah Sallam'dan bizge bana şunda hadis giyen falancı, menge bunu deyip hadis etti, pıslancı pıslancıdan etti, pıslancı pıslancıdan etti deyip türüp, İsnadın Nebi Sallam'a bağlayıp hadis ettiler, delil getirirdi, gebleri hüccet getirirdi. Şunda haliki adam etti ki, de'ne haddesene haddesene deyip. İlemete haddesene haddesene deyip. Taşeri bu haddesene haddesene hadis getirişliydi. Kaçan geçe hadis getirirdi deyip. Karin. Hakkı kılınırken bir hürmetini karin. Kaçan geçe hadis etsen deyip. Kaçan geçe hüccet getirirsen. Ne akıl bilen ki, akıl bilen ne hüccet. Akli hüccet bilen ki, deyip türü ayet ettiler diye adam görüyor ki. Şunda Ebu Bakır bin Ahmet ayet ettiler ki, قُمْ يَا كَافِرْ دِيلْ وَلَا يَحِلُّ لَكَ أَنْ تَدْخُلَ لِدَارِ بَعْدَ هَذَا Ey kafir dedi. Tur dedi. Başıp git dedi. Meni üyümeye kaçıp girme gindi. Meni üyümeye girişliğin senin için halal emez dedi. Bitti şu yapı için. Tur ya kafir diye yaptı. Demek ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisinin behurmatı geldiği ve karşı çıkarlığı için. Hakkını passene geldiği için. Bu adamlar yakalama dedi ki men uyumdan biror bitta odamga buni naqa deb turib, uyimga qaytib kirmagin deb turib, uyimdan biror bir odamni haydamaganman deydi. Imom Malik rahimahulloh agar hadis aytsalar, hadis aytishlikdan avval tahorat olardilar va chiroyli liboslarni kiyardilar. Va boshlariga sallalarini kiyardilar. Va soqollarini tarardilar. Va shunday bir majlisga kelib turib, shov-shuv qilinmagan, shunaqa bir viqor bilan hamma tinglab turgan majlisga kelib turib Tinglab o'tiradigan majlisga kelib turib, Nabi sallallohu alayhi va sallamning hadislarini aytardilar. Ya'ni hadis aytishlikdan avval shuncha tayyorgarlik ko'rardilar. Nimaga bunday qilasiz deganda aytadilarki, "Vaqiru hadisa Rasulilloh, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadisini hurmat qilyapman" deb turib aytardilar. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, "Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy." Ey iymon keltirganlar, sizlar ovozingizni payg'ambarning ovozidan baland ko'tarmanglar deydi. Mana bu narsa Payg'ambar alayhissalom hayotligida ham xuddi shunday, Payg'ambar alayhissalom vafot etib ketgandan keyin ham xuddi shunday. Ya'ni hadis aytilayotgan paytda biroq ovozini ko'tarib bo'lmaydi, hadisdan yuqori ko'tarib bo'lmaydi. Hadisni eshitib turishlik kerak. Alloh subhanahu va taolo Karimida aytadiki, "Va iza quriyal Qur'onu fastami'u lahu va ansitu." Agar Qur'on o'qiladigan bo'lsa, fastami'u lahu, unga quloq tutinglar va jim bo'linglar deydi. Qur'on o'qilingan paytda quloq tutiladi va jim turiladi. Bu xuddi shuningdek ulamolar aytadiki, hadis o'qilingan, hadis aytilingan paytda ham eshitiladi, quloq tutiladi va jim turiladi deydi ulamolar. Keyingi haqqa qilinadigan muomala birodarlar, munosabat, haq ahlini munosabati. Beshincisi, haqni ushlaydi, mahkam ushlaydi va haqni ustida sobit qadam bo'lib turadi. Chunki inson haqni bilsa, haqqa amal qilsa, haqqa ergashsa, lekin ana shu haqda sobit qadam bo'lib turmaydigan bo'lsa, mana bu haqqa qilinadigan munosabat emas, foyda bermaydi u haqqi iymon keltirganligi. Agar mana bu haqdan vaqt o'tishligi bilan voz kechib boradigan bo'lsa, botilga ergashib ketadigan bo'lsa, shuning uchun haqqa bo'lgan mavqif birodarlar, unda sobit qadam bo'lib turinishlik kerak. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, "Fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim." Sizga vahiy qilingan narsani mahkam ushlang. Ya'ni haqni, Qur'onni, mana bu dinni mahkam ushlang. Innaka ala siratin mustaqim. Albatta siz to'g'ri yo'ldasiz deydi. Boshqa oyat kalimada Alloh taolo aytadiki, "Va man yakfur bit tog'ut va yu'min billahi faqad istamsaka bil urvatil wusqa lan fisoma laha." Kim tog'utga kofir bo'ladigan bo'lsa, bu Allohga iymon keltiradigan bo'lsa, mustahkam bir tutqichni, mustahkam bir halqani ushlabdiki, u lan fisoma laha uzilmasdir deydi. Ya'ni inson tog'utga kofir bo'lishligi va Allohga iymon keltirishligi bilan ana u odam mustahkam bir halqani nima qilgan bo'ladi? Ushlaydi va mana shu narsada mustahkam turishlik kerak, qattiq turishlik kerak. Sobit qadam bo'lib. Ahli haq birodarlar, ular haqni bilishligi, haqqa amal qilishlik bilan shunday ham tashlanib qo'yilmaydi, balki ularga imtihonlar keladi. Mana shu paytda haqni sobit qadam bo'lib turib berishlik kerak. Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki, "Ahasiban nasu ayutraku ay yaqulu amanna va hum la yuftanun." Insonlar iymon keltirdik deb tark qilinib qo'yiladilar deb o'yladilarmi deydi. Ulardan avvalgilarni biz imtihon qildik dedi Alloh taolo. Demak, haqda turibsizmi? Albatta imtihon keladi, mana shu paytda siz sobit qadam bo'lib turib berishingiz kerak. Haqqa qilinadigan birodarlar, 6-chi munosabat, 6-chi mavqif, haq ahlini mavqifi haqqa chaqirishlik va haqqa va haq ahliga yordam berishlik. Mana shu 6-chi mavqif.
Alloh subhanahu va taolo Karimada aytadiki va asr, asr vaqtiga qasam. Innal insana lafi khusr. Albatta inson zoti borki bu yerdagi al istighloq, ya'ni inson zotini hammasini o'z ichiga olib ketadi. Inson zoti borki hammasi ziyondadir. Illal ladina amanu. Magar iymon keltirganlar, ya'ni haqni bilib, haqqa iymon keltirganlar va aminus solihat va solih amallar qilganlar, ya'ni haqni bilib, haqqa iymon keltirib, haqni e'tirof etib, haqqa ergashganlar, bo'yinsunganlar, taslim bo'lganlar. Va aminus solihat, solih amallarni qilganlar. Va bir-birlarini haqqa chaqirganlar va bir-birlarini sabrga chaqirganlar. Demak, birodarlar, haqqa chaqirilishlik kerak. Haqni bilib qo'yishlikning o'zi kifoya emas. Shuning uchun Luqmon hakim o'zining o'g'liga nasihat qilib nima dedi? Ya bunayya imar bil ma'ruf va nahy anil munkar vasbir ala ma asobak. Ey o'g'ilcham, yaxshilikka buyurgin, yomonlikdan qaytargin va senga yetadigan musibatlarga sabr qilgin dedi. Yaxshilikka buyuriladi va yomonlikdan qaytarilar. Da'vat qilinadi haqqi birodarlar va haqqa yordam beriladi. Mana shu ahli haqni haqqa bo'lgan munosabati shu birodarlar. Demak birodarlar, haqqa qilinadigan munosabat birinchisi iymon keltirishlik haqqa va e'tirof etishlik. Ikkinchisi haqqa ergashishlik va qabul qilishlik. Uchinchisi haqqa taslim bo'lishlik va bo'yinsunishlik. To'rtinchisi haqni ulug'lashlik va haqni yaxshi ko'rishlik. Beshinchisi haqda sobit qadam bo'lib haqni mustahkam ushlashlik. Oltinchisi haqqa da'vat qilib haqqa yordam berishlik. Mana bu ahli haqni haqqa bo'lgan mavqifi shu. Endi birodarlar, botil ahlini haqqi bo'lgan mavqifi qanaqa bo'ladi? Buni inshaalloh keyingi darsimizda bayon qilamiz. Jazakumullohu xayron va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum.